Har bir qilingan qing'ir ish ertami kech oshkor bo'ladi albatta. O'zi nafsini nazorat qila olish esa afsuski hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Qonun barchaga barobar. Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani yer tuzish va ko'chmas mulk davlat kadastri bo'limida ishlagan fuqaro nafs qurboniga aylandi. O'z vakolatini suiiste'mol qilib qing'ir yo'lni tanlagan shaxs qanday jazo unga qo'llanildi? Prezidentimiz 2018-20-aprelda fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan turar joylarga nisbatan mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha bir martalik umumdavlat aksiyasini o'tkazish to'g'risidagi farmonni imzolagandi. Shundan kelib chiqib, bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori ham qabul qilingan edi. Mazkur farmon hamda qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda keng ko'lamli ishlar qilindi. Ammo davlat va hukumat tomonidan berilgan bu yengilliklardan g'araz niyatda foydalanganlar ham bo'ldi. Chunonchi, yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi Qo'shrabot tumani filialida ishlagan Muhammad Bo'ribekov tumanning Zarmita mahallasida istiqomat qiladigan fuqaroga pul evaziga hujjatlarni rasmiylashtirib beradi. Eng achinarlisi, bu hujjatning uyi ham, joyi ham yo'q. Ya'ni sudlanuvchi bo'sh yerga hujjatlarni rasmiylashtirgan. Natijada uning qilmishi fosh bo'ldi va sudda javob berishiga to'g'ri keldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shrabot tuman sudi raisi mazkur ishni sayyor tarzda ko'rdi. Zero bu kabi jinoyatlarga qo'l urishlar sonini kamaytirish asl maqsad edi. Sud tomonlarining fikrlari va ko'rsatmalarini tingladi hamda bugungi ochiq sayyor sud majlisida Bo'ribekovga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ko'rib yakunlandi. Bo'ribekov 685 ming so'm evaziga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirib berganligi mazkur jinoyat ishi bo'yicha sud tergovi to'liq o'tkazilganda aniqlandi va unga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi, 28-209-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, tegishli jazolar tayinlandi. Sud hukmiga ko'ra sudlanuvchiga uzul kesil 1 yil 6 oy muayyan huquqdan, ya'ni yer mulk kadastr sohasida mas'ul lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilinib, har oylik ish haqqining 20% miqdorida davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi.